Assalomu alaykum, Diamond Creative Group eshitadi. Alo, ha, aka, videoga olamiz. Nima olish kerak? Bo'ldi, bo'ldi, qachonga? Ha, bizani Instagram orqali ko'rdingizmi? Bizada YouTube'da ham sahifamiz bor, ko'rsangiz bo'ladi. Agar xohlasangiz, keling ofisimizga, ofisimizda ham hamma ishlarimizni ko'rsatib chiqa olamiz. Yo'q, ofis yo'q edi, aka. Hamma ishlarim telefonda, borib ko'rsataman. Lokatsiya tashlab yuboring. Чётко qilib olib beramiz, aka, вообще xavotir olmang. Agar Yandex navigatoriga Diamond Creative Group deb yozsangiz, to'g'ri bizani ofisga olib keladi. Ha, aka, ular anaqa mani shogirdlarim ishlaydi u yerda. Bizani ishlarimizni qo'yib yuradi. Bizada katta jamoa bo'lganligi uchun bizada operatorlarimiz, fotograflarimiz alohida, montajyorlarimiz alohida. Syomkasini ham o'zim qilganman, montajini ham o'zim qilganman, aka. Bo'ldi, aka, kartamga pul tashlab qo'ying, daftarimga yozib qo'yaman. Ishonchingiz uchun rahmat. Telegram orqali sizga shartnomamizni tashlab qo'yamiz. Bo'ldi, bo'ldi, hop, hop, shu yerdaman. Mana boryapman, bo'ldi, aka, shu yerdaman, shu yerdaman. Aytilgan manziliga komandamiz borib, sizni kutishyapti. Salondan yo'lga chiqdingizmi? Bo'ldi, men bolalarga hozir aytaman, ishi boshlab turishaveradi unda. Aka, avtobus kutyapman. 2 minut qoldi, aka, hozir boryapman. Sanjar aka, assalomu alaykum. Diamond Creative Groupdan telefon qilyapman. To'yingiz videosi va albom tayyor bo'ldi. Hamma исходник larni xatga yozib tayyorlab qo'ydik. Agar xohlasangiz, kelib ofisdan olib ketsangiz bo'ladi yoki lokatsiya tashlasangiz, доставка orqali chiqarib yuboramiz. Bo'ldi, rahmat kattakon ishonchingiz uchun. Alo, assalomu alaykum. Syomkada edim, hozir 2 minutdan keyin telefon qilaman.